Hojatxona mening do'stim bo'lib qolganda. Hojatxonaga bormasam bo'lmaydi. Har 5-10 minutda qatnay yurib, qatnayman, yugurib boraman. Ozgina siydik keladi. Shu bilan qaytaman. Siyish yo'llarida shamollash o'tib ketgandan tahoratni o'nkagan joyda qilganmiz. Boshqa siydik qisilish paydo bo'lib qoldi menda. Shu borganimda oz siyardim. Bo'shanish to'liqmasligini o'zim ham his qilardim-da shu narsani. Urologlarning 3-4 tasiga uchraganman. Hamma tomondan, chunki 5-6 yildan beri davolanaman-da buni. Tabletka ichib yurardim. Tabletka ichganda haligi siydik yo'li sal kengayarkan, siydik bo'shanish yaxshi. Shu mana bo'shanyapman-ku deb tabletkani ichib yurardim. Har kuni shu tabletka bilan yurdim. Yaqin bir 4-5 yil shu tabletka ichib yurdim. Bu tabletkaning orqasida bu keyinchalik men bildimki, men tabletka ichsam shu bilan tuzalyapman deb o'ylayapman. Bu tuzalish vaqtinchalik narsa ekan, vaqtincha qandoq? Prostatani o'ttasidan o'tarkan siydik yo'li, shu siydik yo'li qisilib qolgani adenoma hisobiga qisar ekan. Qisgan hisobiga siydik kelmas ekan. Borib qisilib dori ham ta'sir qilmay qo'ydi. Oxirgi mahalda hattoki ko'pchilik insonlarning oldiga chiqishga ham, yo bir joyga borishga ham xotirlanib qoldim. Nimagaki? Bundoq qarayman, tualetni mo'ljallab turaman. Qistaydi yuguraman. Yetib bormasdan chakillab qoladi. Yetib bormasdan. Undan keyin keldim-ku deb siyaman desangiz, ozgina yosh bolaning siydigini siyagan ozgina keladi, keyin to'xtab qoladi. Bo'ldiki deyman, kelaman, yana 5 minut, 10 minut o'tadi, yana shu ahvol. 2 kun oxirgi 2 kunda xuddi shunaqa ko'paydi. Qarasam hech qayerga chiqa olmadim. Yig'ilishlarga bora olmayman. Oshna og'aynim bilan gaplasha olmayman. Uydan tashqariga chiqishga o'zimda haligi nima qolmaydi. Xohishamki, umuman insoniylikdan chiqqan holatga o'zingiz ham tushkunlikka tushib qolarkansiz-da. Shunchalik haligi og'riq yo'q, boshqa yo'q. Faqatgina borasiz, suyolmaysiz, qaytasiz. Yo borguncha ham to'kilib ketadi, kiyimlar rasvo bo'ladi, kiyimni yechib, haligi toratni nima qilib yangilamasangiz tamom bo'lmaydi. Ota-bobolarimiz shu mana shu kasallik orqasidan o'tib ketishgan juda ko'p bo'lgan bu narsalarda. Men esimda o'sha urug'larimizda shu narsalar bo'lgan, yonlariga o'sha shlankani osib qo'yib, oxiri o'sha siydik yo'lini o'sha nimasini shlanka chiqib yurib, o'sha bilan o'tib ketishgan odamlarni ko'rganman. Endi bu insonni Alloh taolo mukammal qilib yaratib qo'yganda, buni hech qaysi joyda organizmda boshqacha joyi ham yo'q, kam joyi ham yo'q mukammal. Bu bir mexanizmda, bir bizga bergan Allohning bir inomati nimasi, nihoyati. Endi shuni ichidagi narsani bir olib tashlagandan keyin odam baribir haligi nima deydi? Chalaroq, mukammal inson bo'lmay qolishi mumkin-da. Bu aniq bu. Shu tomonlarini o'ylab men operatsiyaga haligi nima qilmasdim. O'sha urologni doimo nazarchalar qilib, ukollarni olib, nima aytsa o'shani qilib yurardim. Keyin telefonda ko'rib qoldim. Telefonda ko'rib qolgandan keyin bordim. Qayda ekan deb nima qilsam, telefon qilsam, boshida mana ko'pchilikda bo'ladi. Boshida ishonmaydi, telefon ham qilmaydi. Sizda qancha vaqt shunaqa holat bo'ldi? Ishonmaslik, telefon qilmaslik yo birinchi ko'rganingizda telefon qildingizmi? Yo'q. Bu narsani men oldin ko'rdim. Oxirgi 2 kunda umuman eshikka chiqolmay qolgan holatim bo'ldi-da. O'sha holatdan keyin o'sha telefon qilishga majbur bo'ldim. Oldin ko'rgandim, shunaqa ekanda deb, xuddi hammani ham o'shalik video nimada ko'rinadi-ku. YouTube'da boshqada ko'ringan narsalarni men to'g'ri gap 70-80% to'g'ri bo'lsa, 20-30% noto'g'ri bo'lsa kerak degan xayolimdan yurgandim men o'zim ham. Keyin oxiri shunga bir telefon qilaychi deb telefon qilsam, oldi telefon qilib, siz registratsiya qilib qo'ydik, yoshimni so'raydi. Men boshqa desam, bo'pti, keling biz o'zimiz maslahatlashib ko'ramiz. Agar lozim bo'lsa operatsiya qilamiz, bo'lmasa yo'q deyishdi. Bo'pti, bo'lmasam deb keyin o'sha 2 kun qiynalgandan keyin bordim. Ular kutib olishdi, keling, men mashaqa Doniyorbek degan doktor bor ekanlar desam, ular Farg'onadanlar, shu qayerda operatsiyalik bo'ladigan bo'lsa o'sha yerga kelib turadi dedi.
bo'lmasa men o'zim gaplashishim kerak, ko'rishim kerak desam, mayli kelsalar uchrashtiramiz. Tekshiruvdan o'tkazdik, boshqa qildik. Oxiri adenomi 75 santimetr chiqdi. Bo'lishi mumkin emas desam, mashqa. Men endi ko'proq avtomobil minaman, mashinalarda yuraman. Shu mashinaga chiqayotganda, o'tirganimda sezardim-da, mana shu qorinlar pastida qanaqadir og'irlik bor. Xuddi suv yig'ilib qolgandek-ku, bu siydik emas. Qanaqadir bir haligi pufa bor-ku, haligi oshiqcha narsa bordek turaverardi-da. Hammasi tayyor bo'lgandan keyin men aytdim, Doniyorbek bilan ko'rishmasdan men operatsiya qildirmayman dedi. Ular o'zi ham qo'rqib qoldi. Bitta pokazanni nihoyatda katta yuqori chiqdim-da. Men aytdim, Doniyorbek bilan gaplashay dedim. O'zim yuz ko'z bilan ko'rib turib gaplashmasam, men operatsiya qildirmayman dedi. Ha, bo'pti deyishdi, ko'rishaylik dedilar deb yetkazishgan ekan doktorlar, keyin keldilar. Kelib shu o'tirdilar. Men aytdim, ikkita savol berdim. To'g'ri gap, uka, men mana 70 ga ketyapman. Bu operatsiyadan keyingi holat nima bo'ladi desam, zo'r bo'ladi. Pokazanlarni hammasini ko'rdilar-yu, anchagina qiynalibsiz dedilar. Men aytdim, hamma shunaqa holat dedim. 2 kundan beri uyqu yo'q dedim. Uxlamaysiz hamda kechasimdan. Asabiy bo'lib qoladi. Asabiy bo'lib qolasiz-da. Uyqu ham kelmaydi. Mana shunaqa holat bo'lyapti. Desam, qilamiz dedilar. Xo'p, operatsiya qilsangiz yarimjon bo'lib, haligi chatoq holatga tushib qolmaymanmi? Qaydan kesiladi desam, kesilmaydi. Okey dedilar. Yo'q desam, ha, o'sha siydik yo'ldan shundoq kirib, o'sha oshiqcha narsani shundoq olib tashlaymiz. Mana o'zingiz ham ko'rib turasiz, ekranda nima qilib turasiz, tomosha qilib turasiz. Og'riq sezmaysiz dedilar. Ha, bo'ldi bo'lmasa. Men shuni so'ramoqchi edim. Erkak kishiga erkakligi, kuch-quvvati, o'zini hali sog'lomligi faqat erkak emas, insonga hammasiga ham kerak-ku. Lekin erkakligimiz hali nima bo'ladi desam, yo'q, juda yaxshi bo'ladi. Ko'pchilik shunda ham ikkilanadi-da. Ha, Keyin kommentariyaga yozishadi. Bu operatsiyadan keyin erkak kishi xotiniga dugona bo'lib qoladi. Keyin u yog'i o'ladi deb. Oldingi operatsiyalarda travmasi qolgan ekanda odamlarda. Ha, xuddi shu narsaga men savol berdim-da, shu narsani. Shunga konkret javob oldingizmi? Keyin ular aytdilar-ki, yo'q, biz dedilar, ilgari haqiqatda to'g'ri dedilar. Bu apparatimizni olib keldik dedilar, yangi o'zi zamonaviy apparat ekan, o'sha Germaniyada ishlab chiqarilgan ekan. Hozir shu apparat 3 ta viloyatda bor ekan, xolos, Toshkentda, Marg'ilonda, Toshkentda, Farg'onada, bu yerda ekan. Endi hozir harakat qilyapmiz, Dushanbaga Xo'jandga o'rnashga harakat qilyapmiz. Bu apparat shundaqki, shuni o'sha siydik yo'ldan kirib, polni o'sha adenomini olib tashlab, prostata o'zi qoladi, adenomini olib tashlaymiz. Prostata qolgandan keyin o'sha nimangiz ham shundoq o'sha qandoq holatingiz bo'lsa o'shanda qoladi erkaklik. Oldin prostata bilan qo'shib olib tashalgan-da. Ilgari o'sha mana nima siydik yo'ldan kesib tashlab turib, kesib qo'l bilan kirib, qadimda, adenom bilan birga prostatani sug'urib olishgan ekan. O'shaning uchun odamlar o'sha erkaklik nimasi bo'lmasdan qiynalib yurgan ekanda o'shanda odam. Desam, yo'q, unaqa emas. Mana shundoq bo'ladi dedilar. Bo'lmasa davay boshlaylik dedilar. Bo'pti dedilar, lekin 3-bo'libmi yo 4-bo'libmi kirdim keyin. Kirdingiz. Ha. Kirdim, endi o'sha haligi anesteziolog keldi. Nimani qildi? Beldan pastga, umurtqaga ukol qilishar ekan. Nima deydi haligi? Narkoz berdi. Narkoz berishdi. Narkoz bergandan keyin 5 minutdan qanchalar o'tgandan keyin hech narsani sezmas ekansiz. Yoting deyishdi, yotdim. Ro'paramda televizor bor ekan, o'zlari ham qarab turishar ekan. Ekranni qo'yib qo'yishdi. Ekranda tomosha qilib tursam, ekranda ko'rinib turibdi hammasi. Xudo tavba qilib shunaqa ko'p zamonaviylik. Endi 5 yil, 6 yil bo'lganda zishlashtirib o'rgan ekanmanki. Ko'rsatdimi o'zingizga? Ha, ko'rinib turibman. Qo'yi dumbasi bor-ku. Shu dumbani pichoq bilan kesilyapti-da. Lazer orqali. Ha, pichoq bilan xuddi kesganni singari shundoq palaqsa qilib bo'lim qilib kesib turishibdi-da. Aytdim, shu meniki desam, ko'ryapsizmi dedi. Ancha zichlashtirib beribsiz dedi Doniyorbek. Men o'sha Doniyorbekga o'sha operatsiya kunisi gaplashib ko'rdim, xolos, boshqa men ko'rmadim keyin. Keyin hammasini yaqin anchagina nima bo'ldi? 75 santimetr ekan, kattalashib ketgan ekan dedi. Keyin operatsiyani qilib, keyin shogirdlarga berishdi.
nima deydi haligini tozalash uchun man missirovka dedimda uni shu missirovkasini qo'ygandan keyin eshitilib turar ekan shaq tashqariga olib chiqib oladida uni bunday qilib shaq qilib maydalar ekan uni mayda qilib keyin aka bo'ldi dedi ha bo'pti deb keyin chiqdi palataga olishdi palataga olgandan keyin hech narsani sezmay yotdi ertasiga keyin o'sha palatada naslini ochishdi oyog'idagi o'rab qo'yilgan naslini olishdi boshqa qildi kelib haligi oyog'ingizni qimlating deyishdi qimlatdi hammasi ishladi keyin endi man turg'izaman sizni bitta yosh yigit kelib turg'izdi ozgina bosh aylandi keyin yurib ketdim narkoz tarqaguncha ha narkoz tarqaguncha yaxshimisiz ha yaxshiman dedim o'sha bunday shlamkani osib qo'yishar ekan man aytdim bu shlamka janavar qachongacha yuradi banda desam aka ertaga tushib ketishingizni olib qo'yamiz siz juda yaxshi chiqdi operatsiyangiz shamollashingiz yo'q ekan organizmingizda boshqa yo'q ekan o'shaning uchun juda udashni chiqdi shlamkani ertaga olamiz shu operatsiya qilingandagi qonla sido bilan birga tushib turar ekan o'shani ko'rib turish uchun qo'yganmiz dedi bo'pti dedim ertasiga yaxshi haqiqatda olib tashladi shlamkani mana eng muhim joyi endi peshobga chiqqaningiz shu birinchi marta o'sha hali varaqlab chiqib ketgandan keyin ham man o'zim hayron qoldim dedim ochilib ketdi shekilli deb haqiqatda ochilib ketdi o'shandan keyin u yaqin bir soatlardan keyin bir yozlar ichida borsam achish bor ozgina endi chunki haligi yangi bo'lgan asboblar bilan kirilgan boshqa achish bor lekin seyish juda maza endi operatsiyadan keyingi mana hozirgi holatda aytamanda hozir operatsiya bo'lganimga 4 oy bo'ldi borsangiz qistamaydi rosa hali qistab qolsa borib shuni hali to'ksangiz vodoprovodni ventili bor-ku yoshligida qanday bo'lsa ventilni shundoq ochsangiz shov tushadimi xuddi shundoq shovlab tushadi to'liq bo'shanasiz bemalol bo'shanasiz qaytib kelasiz maza qilib yuribman mana xohlagan ishimni qilaman qayerga borgim kelsa boraman to'g'ri haqiqiy insonni singganiga holatga keldim bundan 25-30 yil oldingi holatimga keldim to'g'ri gap yoshardim hisob oldin necha marta hojatga chiqardingiz kechasi hozir necha marta endi oldin aytyapman-ku 1 soatga bormasdan yarim soat даже holat yarim soatga ham bormasdan qatnardim kechasi uxlolmasdan uyqu yo'q uyqu yo'q oxirgi 2 kunlarda-ku 5 minut 10 minutga qolmasdan boraman borguncha o'sha tualet yonida ochib nima kutib turganga o'xshaysizda odam hech narsa ish qila olmasangiz faqat tualetdan bo'shamay qolsangiz kallangizga hech narsa kirmaydi ham hech qayerga borishingiz ham dunyo ko'zingizga qorong'i ko'rinib ketadi asabiy bo'lib qolasiz asab u yoqda hozirchi endi mana endi bemalol hozir mana o'tiribman siz bilan gaplashyapman intervyu beryapman xudoga ming qatla shukur insonda ko'rsin bilsin shu narsani haqiqatda borligiga ishonch hosil qilsin deb gapiryapmanda sizga chunki odamlar oqtarib topolmay yurgan joylar bor boshqa joylarda ham qilyapti qilmayapti emas ular o'sha ozgina kesib o'sha adenomani o'zini olib tashlaymiz deydi haligi joy bitadi yaxshi jarohatlangandan keyin yaxshi bitadi yo bitmaydi boshqa bular endi mana qarangki o'shanda man eshitganim Amerikadagi 50 ta shtati bor davlatda shu 5 tasida qiladi shtatida bor ekan xolos shunaqa apparatda man xursand bo'lganim shu O'zbekistonga shu narsani olib kelib shu o'zbek yigiti shu narsani izlanib orqasidan shu o'rganib mana ota bobolarimiz ham hammasi mana shu nihoyatda ilmli kuchli odamlar bo'lishgan mana izlarini bosgan odam yigitda bu shunday o'ziga ishonch bildirib shu 70 dan o'tgan katta odamlarni shu operatsiya qilib davolayman deb bel bog'lab shunchalikka yetkazganiga ming qatla shukur unga ming rahmat deymanda bolalarni rohatini ko'rsin ilohim nima maqsadlari bo'lsa maqsadlariga yetsin odam xursand bo'lganda hali nima qilar ekanda shunchaki inson taqdiri azal deydi taqdiri azalda yozib qo'yilgan peshonangizda yozilganini ko'rasiz deymiz haqiqatda to'g'ri lekin inson o'zi ham shunga sababchi bo'ladida taqdiri azal ekan deb shu kasal bo'ldim deb yotaverganingiz bilan u o'zidan tuzalib qolmaydida borib sizni yengib qo'yishi hech gap emas ekan buni kimdir oqtarib topadi kimdir oqtarib topolmaydi bu kasallikning davosini
endi unga haqiqatda peshonangizda yozib qo'yilgan o'sha topolsangiz ushlab topasiz, sababini qilasiz. Topolmasangiz o'sha peshonangizda yozilgancha ketaverasiz, o'tib ketaverasiz. Mana biz haqiqatda bir Alloh taolo bir sabab qilib shu yigitni menga to'g'riladi. Men shu operatsiyaga kirdim. Xudoga ming qatla shukrki, shu narsadan men forig' bo'ldim-da, qutuldim shu narsadan. Mana shunda YouTube'da videosini ko'rib qolganingiz, telefon qilganingiz ular bir sababda. Bu sababda, o'sha sabab bo'lib, shu kasallikning davosini o'sha hali menga ko'rsatib qo'ygani uchun men shu yigit bilan uchradim. Men bu yigit bilan o'sha aytayman, shu faqat operatsiyada ko'rishdim xolos. Men u qarindoshim emas, qarindoshim emas, yo menga shuni qilib berasizmi degan joyi yo'q. Men savob uchun, mana ulug' ayom kunlarda o'tiramiz. insonlar meni singani qiynalmasin. Savob uchun aytayman-da men sizga. Bu nihoyatda foydasi bor ekanki, aytaman sizga. Bu boshqa gaplarning hech hojati yo'q. Mana ikkilanib telefon qilishga ham dashi qo'rqib o'tirganlarga nima deysiz? Mana qarab, yo'zingiz gapiring mana tengdoshlaringizga. Endi hayotda men mana aytib o'tdim. Bu reklama qilishdan maqsad shu dardingizga Alloh shifo bersin, shifosini topish. O'sha shifosini topsangiz, albatta Alloh o'zi umringizni ziyoda qilsin. Yaxshi bo'lib ketaverar ekansiz. Bu shifosini topish sababi xuddi mana shunaqa izlanishingiz kerak bo'lar ekan. 6 yil, 5-6 yildan beri shu qiynalib yurgan mahalimda to'g'ri kelib qolindi. Men o'sha topdim shu narsani. Shu Doniyorbekka o'sha operatsiya nimasiga borib, operatsiya qildirdim. Mana oldingi holatimga keldim. O'sha 25-30 yil oldingi holatimga keldim men. Men bulardan juda qattiq xursandman. Umrlari uzoq, tan joylari sog' bo'lsin. Ilohim yuzlarga kirib, mana shu qarigan odamlarni ham mana shu hayotga qaytarib yurishlariga tilakdoshman ilohim. Mana boringni, ko'ringni, o'zingni o'z ko'zinglar bilan ko'rasizlar. Men u qarindoshim emas, bir tanishim emas. U yigit o'sha operatsiya kunisi ko'rdim xolos men. Mana shunchalik hali nima qilib, mana operatsiya qilib nima qilib qo'yishdi. Bunga ming rahmat. Umrlari uzoq bo'lsin. Izlanib o'sha o'z ustida ishlar ekan bu yigit. Meditsina sohasini juda mukammal yaxshi, o'sha urologiya sohasini yaxshi bilganlari uchun mana shu apparatlarni olib kelib, shuni boshqarib, shu insonlarni hayotga qaytarayotganlariga ming rahmat deyman men bu kishiga. Shu qo'rquv bo'lisimi, bo'lmasinmi, shuni ayting. Qo'rqishyapti ko'pchilik. Men operatsiya desa boshqacha tushunadigan odam. Masalan, men o'zim uncha narsadan qo'rqadigan inson emasman-da. O'shaning uchun hatto men o'yga aytmasdan ketganman. Operatsiya kunini ham aytmaganman. Qayga hamma ko'chaga chiqib kelyapman deb borib, o'sha doktor bilan gaplashib, o'sha kunisiyoq operatsiya qilishdi-da, to'g'ri gap. Endi haligi nima deydi? Kunda o'lgandan bir kunda o'lgan yaxshi deydi-ku. Uni cho'zib yurganingiz bilan insoniylikdan chiqib ko'chaga chiqa olmasdan faqat oshnangiz tualet bo'lib qolishi bu insonga juda ham jar. Uni boshidan kechirgan insonlar biladi. Bog'dan gapirsangiz, shuna bo'lyapti deydi, lekin boshidan o'tsa juda ham qiyinchilik bo'lganda o'zi tushunadi. Bitta o'tirishga bora olmaydi, bitta oshna og'ayniga bora olmaydi, yo biror joyda bir muhim bo'ladigan bo'lsa, bora olmaysiz ham, o'tirish oyoqda tursin, bora olmaysiz. To yetib borguningizcha o'zi kiyimlaringiz qo'llanib qolishi mumkin. O'sha boshdan o'tganligi uchun men aytaymanki, bu qiynalib o'tirmasdan o'sha borib bir ko'rayni. Haqiqatda bu operatsiyani hammasini ham operatsiya qilinavermas ekan. Haqiqatda men ko'paytirib yurganim uchun, ko'p yillar azob chekkanim uchun men faqat bu urolog emas, u 3-4 ta urologlarga ko'ringanman o'zim. Ular ham o'sha davolash bo'ladi, davolansa bo'ladi deyilgani uchun men ishonib o'sha dorilarni ichib ukollarni qildirib yurgandim. Bu bora shamollash o'tib ketavergandan keyin o'sha borib siqib borar ekan. O'shunda kattalashib borar ekan. Buni mana shundan bildim, mana qutuldim. Xudoga ming qatla shukr, yaratganga shukr, mana o'z holimga kelib o'tirman. 25-30 yil yashadim. Sizga operatsiyadan keyin necha kunda javob berishdi? Shu haqida ham gapirib bering. Ikkinchi kunisi olishdi nimani? Kateterlarni hammasini olishdi. Uchinchi kunisi, ikkinchi kunisi yo'q kelishingiz mumkin-ku.
endi mayli mana haligi antibiotiklarni olsangiz mana olib tursangiz ertaga joylashasak ham bo'ladi dedilar. Mayli man ertaga ketaveraman dedim. 3 kunda. 3 kunda javob berishdi. 3 kunda javob berishdi. O'sha antibiotiklardan ichib turasiz deyishdi. Shundan keyin yo'q yaxshi. Ko'pchilik 3 kunda tez yeyishdan tuzaldim desa ishonmaydi-da. Qanday qilib bu endi oldingilar ishonmagan. Men o'zim ham ishonmaganim uchun o'sha doktorda gaplashaman. O'zim bilan gaplashmasam bo'lmaydi deganim. Bu apparat haqiqatda siydik yo'ldan shundoq kirib turib hamma funksiyani bajarib chiqar ekanda bu. Men qoyil qoldim. O'tirgan operatsiyaga yotayotganimda ham so'raganman. "Voy, ebetimi kesadi?" "Yo'q, kesilmaydi hech narsa" deb ishontirishda haqiqatda bu haq gap ekan. O'zim ko'rib, o'zim shuni mana ko'rib turibsiz. Bemalol o'tiribman. Qachon o'sha haligi qistasa boraman. Sog'lom odam qatori. Sog'lom odam qanaqa bo'lsa, xuddi shunday aytganman. 25-30 yil yashardim. Mana xudo xolasa shu dard bilan aziyat chekayotganlar bo'lsa, pastda telefon raqam qoldiramiz. Bemalol telefon qilib, to'liq ma'lumot olishlari mumkin. Telefon qilishdan ham qo'rqishadi-da. Telefon qilsa hech kim operatsiya stoliga yotqizib qo'ymaydi. Telefon qilib o'zini holatini tushuntirib, shu o'ziga tushirib, MRTga qildirilib, analizani topshirganingizdan keyin uni operatsiya qilmasligini bular o'zi yaxshi bilar ekan bular. Shunday. Endi haqiqatda ko'payib ketgan bo'lsa qilinar ekan, bo'lmasa o'sha boshqa usullari ham ko'p ekan bularning. Shunaqa. Bemalol qo'rqmasdan telefon qilib o'zinglar ma'lumot olishinglar. Ilohim shunaqa doktorlarimiz ko'paysin ilohim O'zbekistonda. Inshaalloh. Mana shunaqa o'z ustida ishlaydigan o'sha kasbiga nihoyatda haligi qiziqqan insonlar ko'paysa, mana shunaqa haligi kasalliklar ham kamayib, mana biz xursand bo'lib o'tiribmizku mana hozir. Shunaqa odamlar ko'paysin ilohim.